Xalq tilida buqoq deyiladigan, ya'ni yod moddasining yetishmovchiligidan yoki bo'lmasa uni moddalar almashinuv buzilishidan kelib chiqadigan kasalliklardan biri hisoblanadi. Bizning sharoitda bu holat nihoyatda ko'p, ayniqsa qizlarimizda uchraydi. Farzand ko'rishdagi muammolar, soch to'kilishi, tez asabiylashishi, kamqonlik, ya'ni farzand homilador bo'ldi, farzand kutyapti, lekin uni sog'lom tug'ib olishidagi muammolar bor. Shuning uchun ba'zilar homilador bo'ldingmi, yod mahsulotini iste'mol qilib yurgin deyishadi. Bu kasallik jiddiy emas, lekin to'g'ri yondashilsa. Agar noto'g'ri yondashilsa, har xil kasalliklarning boshlanishi debochasi hisoblanadi. Ayniqsa hozirgi O'zbekistonda yangi tug'ilayotgan chaqaloqlarda yurak tug'ma yurak kasalliklari nihoyatda ko'p uchramoqda. Bu kasalliklarni oldini olish uchun eng shifobaxsh, tabiiy, hech qanday ziyon yetkazmaydigan mahsulot yagona endomariy mahsulotini tavsiya qilamiz. Tarkibidagi organik yod moddasi orqali kundagi ratsion normadagi yodni sizga yetkazdirib beradi, immunitetingizni ko'tpaytiradi, qonni yaxshilaydi va kayfiyatingizni ko'taradi. Barcha ayollarga, homiladorlarga birdek tavsiya qilamiz. Ularni doimo sog'lom, ko'rkam, tabiiy go'zal bo'lib yurishlari uchun yordam beradi. Numa, tabiiy mahsulot bilan tabiatga qaytish.